O'g'lining telefonda kim bilandir gaplashayotganini ko'rgan Muhabbat opa birdan sergak tortdi. Soatga qaradi, tungi 11 o'tdi. Joynamozining bir burchagini qayirdi. Tasbihli qo'lini yerga tirab o'rnidan turdi. O'g'lining eshigini taqillatdi. Eldor, qayoqqadir ketmoqchimisan? Ha, oyi, Said chaqiryapti. Bolalar yig'ilayotgan ekan, tez qaytaman. Yo'l-yo'lakay tugmalarini qadab xonasidan chiqdi u. Buday deb yurishlaringni chegarasi bormi? Bir kun uyda tinchgina o'tirmaysan, hech qayoqqa bormaysan. O'rtoqlaring ham jonimga tegdi. Eldorning qaysarligi tutdi. Bormasam bo'lmaydi. Hamma meni kutib turibdi, oyi. Tufligini kiya boshladi u. Muhabbat opa sarosimada qoldi. Bunga nuqta qo'yishim kerak. Qani edi, otasi hozir shu yerda bo'lsa. Meni kuchim yetmayapti. Hozir otangga telefon qilaman, tahdid qilishga o'tdi u noiloj. Ha, tezroq qiling. Rossiyadan uchib yetib keladilar, kuldi Eldor. Muhabbatni jahli chiqib ketdi. Hozir ona bola yana janjallashadi. Chorasizlik jonidan to'ydirdi. Ildan borib eshikni qulflab, kalitni cho'ntagiga solib qo'ydi. Qani ostonadan xatlab ko'rsinchi. Eldor endi qattiqroq gapira boshladi. Oyi, kalitni bering. Eshikni oching, ketishim kerak. Muhabbat yuragi gurs-gurs urgancha indamay o'tiraverdi. Oyi, eshikni buzib bo'lsa ham ketaman, oching. Qaysar o'g'lini to'xtatishning iloji qolmadi. Bir ko'ngli kalitni o'g'liga otib yubormoqchi bo'ldi. Amalda esa boshqa ishni qo'lladi. Eldorni mahkam quchoqlab oldi. Bugun borma o'g'lim. Buguncha borma jon bolam. Bir bahona top, negadir ko'nglim g'ash deb yig'lab yubordi. Boshidagi ro'moli sirg'alib yelkasiga tushdi. Yelkalari silkinib, ko'z yosh to'kardi. Eldor ham beixtiyor onasini quchoqlarkan, uning oq oralay boshlagan sochlariga ko'zi tushdi. Ko'ngli yumshadi. Mayli oyi, mayli, bormayman, mana qoldim. Oyoq kiyimini yechdi va sekin uyiga kirib ketdi. Ertasi esa oshxonada kuymalanayotgan Muhabbatning oldiga yetib kelib, oyijon deb chaqirdi. O'g'lining ovozidan cho'chib tushdi. Eldorning rangida qon yo'q edi. Nima bo'ldi, bolam? Gapir. O'g'li tiz cho'kib onasini quchoqlab oldi. Kecha yaxshiyam olib qolibsiz, hiqillab yig'larkan, davom etdi u. Bolalar bilan ishkal bor edi. Janjallashib bittasini o'ldirib qo'yishibdi. Hammasini olib ketishibdi. Siz asrab qoldingiz meni. Ona, siz asrab qoldingiz. Xulosa esa o'zimizdan, azizlar.